Murodingizni darhol so'zlang. Tuproq istayman. Quddusda yahudiylar uchun tuproq. Usmoniylar buyuk davlat. Bugun yahudiylar Rossiyada, Ruminiyada aziyat chekyaptilar. Savdo qilishlari man qilingan. Yer olib sotolmaydilar. Usmoniylardan tashqari barcha yerda haqlari poymol bo'lmoqda. Bu haqiqatlarni nima uchun gazetalaringizda yozmaysiz? Aksincha, Usmoniylar yahudiylarga zulm qildi deb tuhmat qilasiz. Bu xabarlarning barchasi siyosiy masalalar edi. Agar kelisha olsak, barchasi farqli bo'ladi. Bizlarga Falastinda tuproq bering, yurtimiz bo'lsin. Ma'lumingizki, moddiy tarafdan kuchli bo'lgan yahudiylarimiz bor. Bu yaxshiligingiz qarshiliksiz qolmaydi albatta. Usmoniylarni Yevropadan bo'lgan butun qarzini uzib beramiz. Sizdan yagona istagim Quddusdan bir hovuch tuproq sotishingiz. Men bir qarich bo'lsa ham tuproq sotmayman. Zero bu vatan menga emas, balki xalqimga oiddir. Xalqim bu tuproqlarni qonlari bilan sug'ordilar. Agar kerak bo'lsa, bu tuproqlarni yana qonlarimiz bilan sug'oramiz. Meni askarlarim Suriyada, Falastinda, Plevnada birma-bir shahid bo'ldilar. Birortasi ham ortga chekinmay jang maydonini qonlari bilan sug'ordilar. Davlati oliya menga oid emas, balki xalqimnikidir. Men uni bir parchasini ham bera olmayman. Faqat bizni jasadlarimizni parchalab bu o'lkani taqsimlay olasizlar. Men jonli badan ustida amaliyot qilishlariga izn bermayman. Quddusda bir sionist davlat qurishlariga izn bermayman. Biz davlat qurmoqchi emasmiz. Usmoniylarga tobe o'laroq tinchlik, sulh ostida yashamoqchimiz. Posho, o'rtadagi Dovud yulduzi. Xo'sh, ostidagi va ustidagi moviy chizgi faqatgina bir ishorat, hech bir ma'nosi yo'q. Ma'nosini unutgan bo'lsangiz xotirlatay, Bay Herzl. Nil va Frot orasi. Siz bu bayroqni chizishingiz bilan orzuyingizni e'lon qildingiz. Nil va Frot o'rtasida bir sionist davlat qurish istashingizni hayqirdingiz. Endi men ham hayqiraman. Men tirik ekanman, bunday davlat qurilmaydi. Bunga moni bo'laman. Yo'qol! Daf bo'l, ey gadoy!